O'g'lim, nima kayfiyatingiz yo'q? Nima ularni likillasini qarang, yoqmayapti. E, unaqa dema, singillaring-ku. Birga o'ynamaysizlarmi? Qani kecha menga? O'g'lingni kayfiyati yo'q negadir. Nimaga? Ke. Ke menga. Bu yoqdan ke. O'g'lim, bular likillashmayapti, bular konsert qo'yishyapti. Ertalabdan kayfiyat beryapti. Yoqmayapti-de. Yo'q, unaqa emas-da. Men bilan o'ynamayapti bular. O'ynamaymiz sen bilan. Iya. Unaqa dema, ke, kelaring bu yoqqa. Ke. Sizlar qizlar, bu yodgor bu. O'ynaylar bu bilan ham. To'g'rimi? O'rtoq bo'linglar, o'ynaylar birga. Hadicha, dunyo bu valiahd. Bu valiahd shahzoda bu. Xo'pmi? Bo'pti, boringlar. Bo'ldi, o'ynashadi, aytdim. Hadi menga yoqmaydi bular. Hammasi likillagan. Yo, unaqa dema, o'g'lim. Sen ham borganda o'rtoq bo'lib birga choy ichib olgin, xo'p? Xo'pmi? Ha. Bora qol.